Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah subhanahu ve teala özünün mübarek Ramazan ayıda kılayatken ibadetlerimizi dergahıda kabul eylegen bulsun. Şu bilen birge bu aziz ve mübarek ayda dinimiz, diyanetimiz, şeriatimiz, ahlakımız ve başka taraflardan utkazayotgan ilmi sohbetlerimizni ham Allah Teala manfaatli kılıp barchamizga hayır, baraka manbası bo'lishini nasip etsin. Ruhi terbiye Türküm sohbetleri silsilesinden bugün siz bilen biz Allah Subhanahu ve Taala'nın özüden yardım soragan halde teammül sıfatı makamı hakkında kolumuzdan kelganicha söz yürütemiz. Allah Subhanahu ve Taala bu işini bizge özü asan kılsın ve ondan hemmelerimizni menfaat alışımızni nasip etsin. Arap tilidagi taammul sözü bir neçe manalarını özüge mücessem kılgan. Cümleden çukur oylaş, yana şu çukur oylaşka ziyade tarzda tafakkur manasıda Allah Subhanahu ve Taala yaratgan narsalarni hikmati haqida, shuningdek sinchiklovlik bilan qarash har bir narsaga va har bir narsani chuqur o'rganish ma'nolarini ham o'z ichiga olgan bo'ladi bu so'z. Ulamolarimiz taammul sifatini vaazlanış ve ibrat alış niyeti bilen kainattaki mevcut narsalar hakkında oylaş, ularını çaresini, hikmetini biliş için hareket kılış deb aytadilar. Hani her bir mümin, Müslüman adam öz etrafında mavjud bo'lgan mahluqotlarni kattasi yu kichigi har biriga nazar solib shu nazarini shoshmasdan sinchlovlik bilan bir taammulga aylantirsa ana o'shini ko'rgandan ibrat olsa undan o'ziga va'z nasihat topsa ana o'sha narsani yaratuvchi zotni tanisa va ana o'sha zotni qudratiga, san'atiga, tadbirkorligiga va boshqa sifatlariga o'zida bir ishonch hosil qilsa, taammul degan sifatni o'zida mujassam qilgan bo'lar ekan. Bu har bir mu'min musulmon uchun nihoyatda zarur, kerakli narsa. Chunki bunda o'zidan o'zi har qadamda ibrat va azlanish, o'zini kimligini bilish, Rabbisini sifatlarini tanish va bularni hammasini chuqur o'ylab juda qattiq demak nazar solib ana o'shalardan bir o'ziga foyda chiqarish ma'nosidagi demak ish bo'ladi. Qur'oni Karimda taammul so'zi alohida o'zi ishlatilgani yo'q. Lekin mana shu taammul so'zining ma'nosini o'z ichiga olgan sinchlovlik bilan qarash diqqat bilan nazar solish, chuqur demak o'ylanib oxiriga yetish ma'nosidagi oyatlar nihoyatda ko'p. Bu oyatlarda Alloh subhanahu va taolo ko'proq nazar solmaysizmi, qaramaysizmi, e'tibor qilmaysizmi kabi yoki nazar solinglar, qaranglar, e'tibor beringlar degan so'zlarni ishlatgan. Mana shunga o'xshash so'zlari bor har bir oyatni olib bir oz
chuqurroq ma'nosini bilishga harakat qiladigan bo'lsak, albatta olam olam taammul, olam olam ma'nolar va Alloh subhanahu va taoloning qudratiga, biru borligiga, xoliqligiga, soniligiga va u zotni barkamol sifatlariga aynan shularni ichidan dalil topamiz, hujjat topamiz va iymonimiz kuchlanadi hamda o'zimizga va'z, nasihat, ibrat olamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulul albab. Alloh taolo ushbu oyati karimada aytyaptiki, albatta osmonlar u yerni yaratilishida, kechasiyu kunduzni almashib turishida, aqli bor insonlar uchun oyatlar, belgilar, dalolatlar bor. Qisqagina demak jumla. Lekin osmonlarni yaratilishini bir o'ylab ko'raylik. Osmon nima o'zi? Chegarasi qayerda? Qur'onda osmonlar deyapti. Hali biz eng yaqinini o'zimizga ko'rib turib solasiz. Undan keyingilarini miqdori qancha? Hajmi qancha? Uzoqligi qancha? Ichidagi narsalari qancha? Buni insonning aqli bavar qilmaydi. Xo'p, biz o'zimiz ko'rib turgan osmon chegarasini bilmaydigan qubba birorta ustunsiz turibdi. Buni kim yaratib qo'ydi? Kimning qo'lidan keladi? Osmondagi bizga ko'zimizga ko'rinayotgan sayyoralar, yulduzlar, bularni hammasini joylashishi, nur taratishi, quyoshmidi, oymidi, bularni hammasi osmondan bizga ko'rinib turibdi. Bularni kim yaratgan? Bularni bu shaklda turishi hammasi biz uchun xizmat qilyapti. Agar quyosh bir kun, ikki kun chiqmay qolsa, hamma yoq orqaga ketadi. Oy ham shunaqa. Yulduzlar ham shu. Ular o'sha yerda turishi faqat nuri yoki ziyosi bilan emas, balki ko'p narsasi bilan bizni hayotimizga ta'sirini o'tkazib turadi. Quyoshni mana shu hozirgi holatidan bir oz issig'i kamaysa yer muzlab qoladi. Bir oz issig'i ziyoda bo'lsa kuyib ketadi. Hozir mana shu quyoshni ziyosini yerga yetib kelish holati bo'lmasa birorta meva pishmaydi. Birorta ekin hosil bermaydi. Oy. Oy ham shu. Taraqqiy etgan davlatlardan birida, Yaponiyada bu e'lon qiladigan reklama yorug' beradigan nimalarni o'rnatishgan ekan. O'sha demak taxtalar o'rnatilgan yorug' kechasi yorug' bo'lib turadigan joylardagi o'simliklar birortasi o'smay qo'yibdi. Nimaga? Shu oyni nuri ularga yetib kelmaganidan. Oydan manfaat olmaganidan. Ana oyni chiqishi bo'lmasa, ana shuni shu'lasi nuri o'simliklarga yetib kelmasa, nima bo'ladi u? Rangi yo'q bo'ladi. Mazasi yo'q bo'ladi. Yeb bo'lmaydigan bo'ladi. Shuning uchun qorong'i joyda bir o'simlikni o'stirsa, oppoq bo'lib o'sib ketaveradi. Na maza bor unda, na rang bor, na quvvat bor. Bularni hammasi Alloh qilmasa, boshqa zotning qo'lidan kelmaydi. Osmondagi yulduzlarni hali sanog'iga yetib bo'lgani yo'q. Biz osmonimizdagi, bizga yaqin osmondagi. Yaqinda ham bir top yulduzlarni ochilganidan, topilganini, yangi nom qo'yishganini e'lon qilishyapti. Hali yana qanchasi bor? Allohning o'zi biladi xolos. Ana shu narsalarni hammasini biz o'ylashimiz kerak. Ta'ammul qilishimiz kerak. Bularga e'tibor nazari bilan qarashimiz kerak. Chuqur o'ylab buni sinchlovlik bilan qarab, ana shularni har biridan Allohning bir borligiga, qudratiga, san'atiga, tadbirkorligiga
o'zimiz uchun va'z nasihat bo'ladigan ibratlarni olishimiz kerak. Yer, o'zimiz yashab turgan yer kurrasi. Bundagi ajoyibotlarni qarang. Hali bu yerning ichida bor, ustida yurgan narsalarni hali hammasini bilib bo'lgani yo'q odamzod. Yerning o'zini tuzilishi, 24 soatda bir marta aylanishi, dumaloq bo'lib osmonda tushib ketmasdan turishi. Yer bo'lib inson aqlini tanigandan beri faqat 24 soatda bir marta aylanadi. Bir sekund kech qolmaydi. Odamlar shunga qarab ishlab chiqargan soatlari maqtanib qimmat-qimmatga sotadi, xato qiladi. Har kuni dunyo bo'yicha vaqtni aniq vaqtni belgilash muddati bo'ladi. Avvallari bu yerda soat 3 ta bo'lar edi. Aytadi, hozir 6 marta demak chalinadi, dut chalinadi, shu 6-sida soat rasa 3 bo'ladi deydi. Hamma soatini to'g'rilaydi shunda. Odamlar o'zlari yasab, maqtanib, bir-birini mukofotlagan soatlari har kuni kech qoladi. Unga tilladan ishlagan, platinadan ishlagan qancha-qancha so'mlar ularini har biri shunchadan turadi. Lekin Alloh taolo yasab qo'ygan shunday yer kurasi millionlab yillardan beri har 24 soatda aniq aylanib yana o'zining joyiga keladi. O buni kim qildi? Kim qila oladi Allohdan boshqa? Shunchalik aniqlik bilan, shunchalik ustalik bilan, shunchalik daqiqlik bilan buni o'rnatib qo'ygan. Xo'p, osmonda osilib turibdi ekan. Kim osib qo'ydi uni? Qana qilib ushlab turibdi? Tortish kuchi qani? Kim qildi buni? Ana, mana shu holat. Yer hozir demak quyoshdan ma'lum bir uzoqlikda turibdi. Shu uzoqlik azgina u yoqqa bo'lsa kuyib ketadi, bu yoqqa bo'lsa muzlab qoladi. Mana hozir qish kelyapti, qish kelganda yer o'zini nimasida azgina burilganidan qish bo'ladi. Azgina. Shu narsa yana ham ziyoda bo'lib qolsa muzlab qolishimiz kerak hammamiz. Lekin shunaqa bo'lmayapti. Har yili mana shu narsa takror bo'lyapti. Ana bu narsalar hammasi sizga, bizga, barchamizga ibrat bo'lish kerak. Kecha bilan kunduzni almashib turishi. Kecha bilan kunduz mana taqvimlar qilib qo'yilgan yil 12 oy o'sha taqvim qancha nima bo'lsa o'shinda tong otadi, o'shinda kun botadi. 365 kun aniq. Ya'ni millionlab yillardan beri takror bo'lavergandan keyin odam bolasi tajribasiga asoslanib o'shalarni hozir taqvim qilib olgan. Ana shu bugun misol uchun oktyabr oyini nechinchisi bugun 7mi 6mi? 7. 7-chi kuni quyosh chiqishi vaqti ham aniq, tong otishi vaqti ham aniq, botishi ham aniq. 100 yildan keyin kelsa ham mana shu soat, mana shu daqiqada bo'laradi bu. Tong otishi, kunduz bo'lishi, quyosh botishi, kechasi bo'lishi aylanib turaveradi. Albatta bular aylanib birini o'rnini biri egallamasa dunyoda hayot bo'lmaydi. Mana bularni hammasi demak Alloh subhanahu va taoloni bir u borligiga, qudratiga dalillar, aqli bor kishilar buni taammul qilishlari kerak. O'ylashlari kerak. Bundan o'zlariga ibrat olishlari kerak. Va'z nasihat olishlari kerak. Shularni yaratib shunday holga keltirib qo'ygan Allohga iymon keltirishlari, ibodat qilishlari, ana shu Allohning aytganida yurib qaytarganidan qaytishlari, ko'rsatganini qilishlari, Qur'oniga ergashishlari, payg'ambariga ergashishlari, shariatga amal qilishlari kerak. Bunaqa oyatlar nihoyatda ko'p. Boshqa bir oyatda aytiladiki, va xalaqa kulla shay'in va qaddarahu taqdira. Hamma narsani Alloh o'zi yaratdi va hammasini o'lchovli qilib qo'ydi.
hamma narsa o'lchovlik. Hech farq bo'lmaydi. Xohlagan narsangizni oling, o'lchovi aniq. Ana osmonni o'lchovini aytdik. Yerni o'lchovini aytdik. Endi ko'zimizga aniq ko'rinadigan kichkina chumolikni olaylik. Shuni ham oyoqlarini ko'rsangiz, ikkovi teng. Bittasi ozgina millimetrni yuzdan biricha ham qisqa emas. Hatto kichkina mo'ylovchasi bo'ladi, bizning ko'zimiz ko'rinmaydigan. Shuni mikroskopda kattaytirib o'lchasa, o'sha ham teng chiqadi. Uni kim qiladi? Odamlar uni rasmini chizolmay xunob. O'shatolmaydi kichkinaligidan. Lekin Alloh ularni yaratib qo'yibdi. Shular yuribdi, rizqini topyapti. Bu zarra bir. Lekin dunyodagi eng katta narsani o'lchovi ham shu. Ulamolar o'lchab aniqlab bilishgan havoni 21% kislorod bo'ladi. 21%. Shu yer yuzida jonzotni yashashini ta'minlaydigan omil bo'lgan. 21 dan ozgina ko'paysa ham bo'lmaydi, ozgina kamaysa ham bo'lmaydi. O'lchov 21 yarim qilgani yo'q. 20 yarim ham qilgani yo'q. Aynan 21 qilgan shu kerak. Ana 21 dan ozsa kuyib ketar ekan yer yuzi. Kamaysa yana nimadir bo'ladi. O'lchov. Butun dunyo bo'yicha yer yuzida kislorodning miqdori 21% bo'lishi kerak. Boshqa gap yo'q. Allohning o'lchovi. Buni kim qiladi? Kimni qo'lidan keladi? Hech kimni, faqat Alloh. Alloh o'zining hikmati bilan, qudrati bilan bu narsani qilib qo'ygan va siz bilan biz mu'min musulmon bandalari unga ta'ammul qilishimiz kerak. Mana shundan o'zimizga ibrat olishimiz kerak. Va'z, nasihat olishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir surada, boshqa bir oyatda aytadiki: Afara'aytum ma tumnun? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Qaraylar, ko'rmaysizlarmi? O'zlaringizdan chiqayotgan manini. Sizlar yaratasizlarmi, bizmi deydi Alloh taolo. Odam borasi yarata olmaydi buni. Alloh yaratadi. Ana shu mani erkak kishidagi urug'lik. Ayol kishi bilan ota-ona qo'shilganda, ayol kishiga tushganda, demak, ana shuni ulamolar tekshirib ko'ribdiki, juda ko'p hujayralardan iborat hayvonchalardan. Minglab, millionlab. Agar Allohning irodasi ketib, homila bo'lishga yetgan bo'lsa, ana shu hayvonchalardan bittasi, faqat bittasi ayoldagi tuxumga urchiradi. Qolgani tushib ketadi, yo'q bo'ladi. Bitta, u endi nihoyatda kichkina ko'zga ko'rinmaydigan narsa. Tuxumga urchidimi? Urchigandan keyin shu ikkovi urchigandan nihoyatda yana ko'p hujayralar tarqar ekan. Shu hujayralardan bir turkumi ko'z bo'lish kerak. Bir turkumi burun, bir turkumi lab, bir turkumi quloq, bir turkumi yana boshqa. Aralash-quralashib yotibdi ular. Hamma insonning badanidagi hamma nuqtani o'zining turkum hujayrachalari bor. Uni qo'yib qo'ysa hech kim aralashtirib terib ololmaydi. Lekin o'sha onaning qornining ichida Allohning amri bilan ko'z bo'ladigan hujayralar o'zi to'planib kelib ko'zni joyiga turishadi. U yoqqa ham turib qolmaydi, bu yoqqa ham turmaydi. Haligi o'lchov bor, mana shu yerdan bu yog'ini sanasa ikkovi ko'z nihoyatda aniq bir-biridan bir xil uzoqlikda turibdi. Tepaga chiqib qolmaydi, pastlamaydi, boshqa bo'lmaydi. Bo'lishi haligi jarayon haligi. Alg'ov-dolg'ov ko'p narsa bir-biriga aralashib ketgan. Lekin ko'z bo'ladiganlari to'planib ko'z bo'ladi. Burun bo'lishi kerak bo'lganlari o'zlari bir-birimdan to'planib kelib burunni joyiga tur, to'g'rilanishadi. Qo'l bo'ladigani qo'l, tirnoq bo'ladigani tirnoq, nima bu kerak bo'lsa insonga ana o'z-o'zidan shunaqa narsa bo'ladi. Uni kim qildi? Ota qildimi? Yo onami?
Hiç kayında. Ular ne bo'layotganini ham bilmaydi. Men ko'p aytaman, onalar o'zini homilador bo'lganini bilmaydi. Yuraveradi, qarasa ko'yni o'ynayapti, sal bir o'zini noxush sezyapti, boradi yana keyin. Borsa qarab, yo bu yoqqa asboblar bilan ko'rishadi, o'zini qonini olishadi, siz homilador bo'lib qolasiz deydi. Keyin o'zi ishonadi homilador bo'lganiga. O'shuning uchun gumondor deyiladi. Gumon qilib turibdi, homilador bo'ldimmikin, bo'lmadimmikin deydi. Bilmaydi, o'zining ichida bolasi bor. Ana bo'ldi, ishondi. Homilador bo'pti, nima qiladi? Hech narsa qila olmaydi. Turaveradi yana. Ana shu, demak jarayon Allohning qudrat qo'li bilan bo'lyapti. Xo'p, mana oldik bir bola shakllanibdi. Oyog'i bor, qo'li bor, boshi bor, boshidagi ko'z, quloq, burun, og'iz hammasi joyida turibdi. Mayli, lekin jonni kim beradi? Jonni kim beradi? Alloh beradi. Boshqa biror zot bormi? Yo'q. Hozir bitta bolani chiqarib, shu bolani kipriga yo'q ekan, butun dunyo to'planib kelib, shunga kipriq qilib beringlar desa qila olmaydi. Qo'llaridan kelmaydi. Hozirgi klanlashtirish deyotganlar o'zi xudo tuzib qo'yganini olib qilishadi, ular o'zlari yo'qdan bor qilmaydi. Xuddi daraxtlarni bir biriga urchitganga o'xshagan bor moddani olib, uni boshqa uslublar bilan qiladi. Yo'qdan bor qila olmaydi. Qilganda ham hali gap jon kirgiza olmaydi. Imkoni yo'q. Buni faqat Alloh qiladi. Allohdan boshqa hech bir zotni na qudrati, na ilmi, na ma'rifati hech narsasi yetmaydi, yaqin ham kelmaydi. Mana bularni hammasi siz bilan bizga ibrat, vaz, nasihat. Bularni o'ylashimiz kerak. Dunyo o'z-o'zidan bo'lib qolgani yo'q. Odam o'z-o'zidan bunaqa qilib bir yurgani yo'q. Hammasi faqat Allohning qudrati bilan, irodasi bilan, yaratishi bilan, tadbiri bilan bo'lyapti. Ana har qadamda bizga mana shu ibratlar bor. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda ham aytadi: "Va fi anfusikum afala ta'lamun." Sizni o'zingizda ey odamlar, shaxsingizda alomatlar, belgilar, qudratni dalillari to'lib yotibdi. Qaranglar bir. Qana qilib ko'ryapsiz dunyoni? Qana qilib eshityapsiz? Qana qilib tilingiz bilan ta'mini bilyapsiz? Qana qilib hidni bilyapsiz? Qayerdan? Kim berdi sizga buni? Yo'q narsa. Bularning hammasi, demak, qo'lni ishlatganda shuni o'ylashimiz kerak. Ko'zimiz bilan bir narsani ko'rganda, chiroyini aniqlaganda, rangini aniqlaganda, o'sha ko'z bergan Xudoga shukr qilish kerak. Bunaqa narsalar aytyapmiz har qadamda. Alloh taolo boshqa bir oyatda, surada aytadiki: "Afala tanzuruna ilal ibli kayfa xuliqat?" وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت tuyani qandoq yaratilganiga nazar solmaydilarmi? O'sha vaqtda arablarga eng yaqin hayvon tuya bo'lgan. O'sha o'zlarini tuyasini o'zlariga ko'rsatyapti Alloh taolo, o'zlarini ishlatib yurgan tuyalarini. Qaranglar, mana shu eng yaqin narsa sizlarga. Shunda uyingdan chiqsang tuyani ko'rasan. Ko'chaga chiqsang ham tuyani ko'rasan. Uyingga kirsang ham tuyadan tushib kirasan. Qarachi tuyaga bir nazar solgin. Xo'p, nazar solsa nima bo'ladi? Musulmonlar nazar solgan. Alloh nimaga nazar soldi desa, solgan o'rgangan oxirga yetkazib yuborgan. Qur'onni shu ta'rifoti bilan. Tuya o'sha sahro mintaqasining hayvoni bo'lgani uchun Alloh taolo xuddi o'sha mintaqaga moslab yaratib qo'ygan. Qaysi hayvon ko'zi bilan ham oldidan ham orqasidan ko'radi? Hech hayvon yo'q, tuya ko'radi. Shuning uchun tuyani ko'zini mayerga qilib qo'ygan. Bundoq qilsa bu yog'ini ham ko'raveradi, bundoq qilsa orqasini ham ko'raveradi. Chunki sahroni sharoiti shuni talab qiladi.
Tuyani ko'zlari, qovoqlari, kipriklari, burun og'izlari alohida shaklda bo'lgan. Qachon cho'lda yurganda shamol turib, qum bo'roni ko'tarilsa, yumvasa ko'ziga ham, og'ziga ham, burniga ham, quloqiga ham chankirmaydi. Odamlar ona qilib o'rashib olib, ko'rsatadi sahroviy odamlarni. Tuya o'ramaydi, ketaveradi, lekin kirmaydi. Alloh shuna qilib yaratgan. Quloqiga ham bo'ron urib tursa ham chankirmaydi, ko'ziga ham, burniga ham, og'ziga ham bitta qumni donasi ham kirmaydi. Ana e'tibor. Oyoqlari ma'lum shakldagi suyak, ma'lum shakldagi go'sht va teridan qilingan. Ana shu oyoqsiz hech narsa sahroda tuyaga ortilgan yukcha yukni otib olib qumning ichida yura olmaydi. Hech narsa yura olmaydi, mumkin emas. Tuya bemalol ketaveradi. Oyog'i qumga botmaydi. Nimaga? Alloh shunga moslab yaratib qo'ygan. Suyagini alohida shaklda qilgan, unga ma'lum o'sha yerga ishlaydigan go'shtni qilgan va o'shini ma'lum teri bilan o'rab qo'ygan. Sekin ketaveradi, ketaveradi. Hech, demak, qumga botib qolgan tuyani ko'rganmisizlar? Yo'q. Umuman qum demak tuyani oyog'ini qabul qilmaydi. Alloh shuna qilib yaratib qo'ygan. Endi tuya sahroda yashaydigan, ishlaydigan hayvon bo'lgani uchun sahroga moslashib Alloh taolo bir ichganda 60 litr suv ichar ekan tuya. Endi 60 litr suv ichib olgan tuya 50-60 gradislik issiqda ustiga otganicha yuk ortilgan holda terlamaydi desa kim ishonadi? Hech kim ishonmaydi, lekin terlamaydi. Umuman tuyadan bir tomchi ter chiqmaydi. 60 litr suv ichib olgan. 60 gradus issiqda. Ana 60tadan 60ta yukni ustiga yuklangan kilo. Bir tomchi ter chiqmaydi. Buni kim qiladi? Alloh qiladi. Quruq yog'ochni yeydigan hayvon bormi? Bor, tuya. Tikonni yeydigan hayvon bormi? Bor, tuya. Chunki sahroda shu narsa bo'ladi. Yam yashil o't o'sib turmaydi u yerda. Ana tuyani o'rkachi o'ziga xos zaxira quvvatini olib turadigan demak bir zaxira xazinasi hisoblanadi. O'sha yerga to'plangan yog'lari boshqalari 10 kun, 12 kun suv ichmay, ovqat yemay yuraveradi tuya. Ana eng qizig'i shu tuya suvga ehtiyoji ko'pligi uchun burnidan chiqqan bug' yana og'zidan kirib ketar ekan ichkariga. Buni kim qiladi? Bu endi biz hozir aytayotganimiz u yerda bu yerda kitobda yozib qo'yilgan narsalar. Yana tadqiq qilsa qancha narsa chiqadi. Bu endi bitta hayvondan bo'layotgan gap. Endi dunyodagi hamma hayvonlarni o'rganib chiqaylik-chi. Qanaqa daqiq, qanaqa buyuk Allohning qudratini dalolatlari bo'ladi. Mana shunga o'xshagan narsalar hammasi siz bilan bizni ta'ammul qilishga. Alloh subhanahu va taolo yaratib qo'ygan narsalarga chuqur nazar bilan qarashga, sinchlovlik bilan qarashga, ulardan ibrat olishga, va'z nasihat olishga va har qadamda Allohning qudratini sezib turishga, shunga munosib bo'lib yurishga da'vat qilish kerak. Haqiqatan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning holatlari shunaqa bo'lgan. O'sha g'or Hiroga chiqib payg'ambar bo'lishlaridan oldin
g'orga kirib olib o'zlari yolg'iz qiladigan tahannus deb nomlangan ibodatlari aynan taammuldan iborat bo'lgan. Allohning tuzilishi, odamlarning holati, bo'layotgan voqealar, qandoq qilsa odamlar bu jaholat botqog'idan chiqadi, mana shunga o'xshagan taammullarni o'sha nazar solib, sinchlik bilan kuzatib, buni yechimini shoshilmasdan bemalol o'tirib o'sha yerda demak taammul qilganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. O'zoti va barakot kechasi turib tahajjud namozi o'qiganlarida, nafl namozi o'qiganlarida ana o'sha qiroatda kelgan har bir oyatni taammul qilar edilar. Yig'laydigan yig'lida yig'lar edilar. Taammul qiladigan joyida taammul qilar edilar. U kishini o'sha paytdagi namozini ko'rgan sahobiylar, eshitganlar hammasi buni rivoyat qilib aytish bergan. Qur'onni patir-putir o'qib ketmas, balki har bir so'zini, har bir oyatini taammul qilish, o'ylash, nazar solish, sinchlovlik bilan nihoyatda katta e'tibor bilan o'qishni aynan Rasuli Akram alayhissalotu vassalom yo'lga qo'yar edilar. Hayotda ham shu Imom G'azoliy keltiradilar. Abu Shurayh degan katta ulug' zotlardan bittalari yo'lda yurib ketayotib, birdaniga o'tiribdilar-da, kiyimlariga burkan olib, ho'ngirab yig'lab qoldilar. Odamlar, "Hay, hay, nima bo'ldi? Nima bo'ldi?" desa, hozir taammul qilib tushundim. Umrimni ko'p o'tibdi. Ozi qopti. Gunohlarim ko'p. Shunga yig'layapman" degan ekanlar. Umr o'tibdi. Qanchadir o'tibdi. Qolgani oz. Gunohni qara. Mana taammul insonga qanday ta'sir ko'rsatadi. Umar ibn Abdulaziz aytgan ekanlarki, Allohning yaratganlari, mahluqotlari, hamma atrofdagi narsalarga vazlanish, ibrat olish ma'nosida taammul qilish buyuk ibodatlardan bir ibodatdir degan ekanlar. Fuzayl ibn Iyos rahmatullohi alayhi katta tasavvuf namoyandalaridan aytgan ekanlarki, Alloh subhanahu va taolo Qur'onni amal qilish uchun tushirgan edi. Ammo odamlar Qur'onni qiroatini amal deb bilib qoldi. Tushundinglarmi? Qur'onni amal qilish uchun tushirgan edi. Lekin odamlar Qur'on qiroatini amal qilishib oldi. Odamlar so'radi, "O Qur'onga amal qilish qanaqa bo'ladi unaqa bo'lsa?" deyishdi. Halolini halol qilish bo'ladi, haromini harom qilish bo'ladi, buyurganiga yurish bilan bo'ladi, qaytarganidan qaytish bilan bo'ladi, gaplariga taammul qilish bilan bo'ladi, oyatlariga taammul qilish bilan bo'ladi. Ana o'sha Qur'onga amal qilish ekan. Mana bu haqiqatlar demak hammamizga ibrat, yaxshi bir holatlarga sabab bo'lishi kerak. Hech bir e'tiborsiz qoldirmaymiz, qoldirmasligimiz. Sulaymon ad-Doroniy aytadilarki, "Man har gal bismillah deb uyimdan ko'chaga chiqqanimda ko'zimga ko'ringan har bir narsa men uchun Allohning ne'mati va ibrati ekanligini ta'ammur qilaman" dedi. Xohlagan narsa ko'radi, ko'chaga nima? Nima ko'rsa ta'ammurga arziydigan narsa. Shuning uchun biz beparvo bo'lmasligimiz kerak. Har bir narsada Allohning qudratini izlashimiz, vaz qilish olishimiz, nasihat olishimiz, to'g'rilik uchun, yaxshilik uchun, ezgulik uchun o'shalardan o'zimizga bir oziqa olish paydan bo'lishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni taammul qiladigan bandalaridan va taammulidan vaz oladigan, nasihat oladigan saodatman bandalaridan qilgan bo'lsin. Ehtimol ko'pchiligingiz taanniy degan so'zni birinchi marta eshitayotgan bo'lsangiz kerak. Bu so'z arabcha so'z bo'lib, bizni tilimizga ag'darganimizda bir narsani shoshmasdan muloyimlik bilan amalga oshirishga ishlatiladi.